bo'ladi. O'quvchilarni qanday qiziqtirsak bo'ladi? O'shalar haqida to'xtalib o'tamiz. Endi buni to'xtalib o'tishdan oldin qisqacha genetika tushunchasiga ta'rif berib o'tib ketaman. Genetika tushunchasi bu tug'ilish, yangilanish, kelib chiqish degan ma'noni anglatadi. Bu genetika tushunchasini asosan ikkita xususiyati mavjud: irsiyat hamda o'zgaruvchanlik. Irsiyat nima? O'zgaruvchanlik nima? O'shalar haqida ham to'xtalib o'tib ketaman. Irsiyat bu belgi, ota-ona belgi xususiyatlarini kelgusi avlodlarga o'tkazish, bu irsiyat hisoblanadi. O'zgaruvchanlik esa ota-onada namoyon bo'lmagan xususiyatlarni farzandlarga o'tishi, bu o'zgaruvchanlik hisoblanadi. Ana endi genetika o'quv fanidan masalan mashinalar yetishda biz quyidagi simvollardan foydalanamiz. Bu qanaqa simvollar? Ana bu birinchisi, biz bilamizku, zuhro yoki Venera ko'zgusi. Mana bu belgimiz esa Mars qalqoni. X belgisi esa chaqishtirish belgisi. B, ya'ni parentali so'zidan kelib chiqib, bu ota-ona belgisi degan ma'noni anglatadi. F1, F2 hamda F deganlar bu F1imiz farzandlar ma'nosini anglatadi. F1imiz birinchi avlod, ya'ni bolalar. Ota-onadan vujudga kelgan bolalar bu birinchi avlod. F2imiz esa ikkinchi avlod degan ma'noni anglatar ekan. Mana endi bugungi mavzumiz bundan balaning asosi nima edi? Ikkinchimiz Mendelning birinchi qonuni hamda uchinchimiz esa Mendelning ikkinchi qonuni haqida to'xtalib o'tamiz ekan. Mendel asosan tajribalarni nimada o'tkazgan? No'xat o'simligida o'tkazgan ekan. No'xatning nimasiga qarab tajriba o'tkazgan? Qizil oq gul bo'ladi. Mana turaga ikkitasi mana. 100%
bular tanishtirilganda F1-dagi avlod 100% nima bo'lyapti? Qiziq bo'ladi. 100% qiziq bo'lish uchun bular gamazigota holatda bo'ladi. Ana endi bu yerda gametani olamiz. Zigota bo'lganligi uchun biz gameta tushardi. Ana endi ikkalasini birlashtirib qo'ysak, ana bu birinchi avlod qiziq bo'lyapti. Birinchi avlod qiziq. Tushunarlimi? Bu yerda men umumiy bitta masaladan kelib chiqqan holatda ma'lum simvollarni ham foydalanib ketdim. Avlodda qanaqa farzand dunyoga kelayotganini ham foydalanib ketdim. Kimdan nima savol bor? Hamma tushundimi? Tushungan bo'lsalaringiz, ana endi shu mavzu bo'yicha men sizlarga savollar beraman. O'sha savollarga javob berasiz. Üçüncümüzde ise normal var.
mansabiga oid bo'lgan nima tushuncha ega bo'lsa, o'shani yozasiz. Tartib bilan ketadi, oxiridagi o'quvchi talaba o'qiydi. Tushunarlimi? Gameta manju. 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 Man
birinchisi o'sha Venera ko'zgusi, ya'ni o'sha belgisi bilan yozilibdi. Ikkinchisi o'sha trigetrozigota, trigetrozigota anani nimaydi? Gametan yozilibdi. Bunda o'sha 8 ta gameta olinishini yozgan. Keyingisi Mars qalqonini belgisini chizib, o'sha Mars qalqonini yozishgan. Keyin o'sha mendir o'simliklarda muhat o'simligida tajriba o'tkazgan va asosan monodraga va polidraga tajribalarni o'tkazgan ekan. Mendirni 3 ta qonuni bor: monodraga, polidraga, indraga. Chala dominant deydi. Yomon trigonda dominant resistiv trigon. Sen bir farz, 8 ta ma'lumot yozgan, ulardan genetika kelib chiqish, tug'ilish degan ma'lumotlarni anglatadi. Fanga Betson kiritgan, urg'ochilik hamda erkaklik belgisini yozib kelgan. Keyingisi fenotip tashqi belgilarni namoyon qiladi, genotip esa ichki irsiy belgilarni namoyon qiladi. F belgisi farzandlarni namoyon qildiradi. F2 esa ikkinchi avlodni yuzaga keltiradi. Keyingisi esa genetikada 3 ta Mendelning qonuni mavjud. Keyingisi bir xil belgisi bilan chatishtirilgan organizmlar monodraga chatishtirish deyiladi. 15 ta yozgan. 13-ta. Hammani yaxshi baho bilan baholayman. Endi ba'zilar ishtirok etishmagan bor, ulardan hozir mana bu tarqatma material bilan ma'lumotlar yozish bo'yicha hammani ishtirok etishdim. Yaxshi ishtirok etdingiz, hammalaringizga yaxshi baho qo'ydim. Yana bitta oson yo'q. Bizda 2N degan darajamiz bor, bilamiz. 2N darajasi N deganda bu yerda sizlar bo'lsa, o'zingizga bitta gitrozigotali organizmlar 5 ta bo'lsa, o'shani darajaga chiqarib olasiz. Ana endi faqat nechta xil gameta demayapman va ular qaysi gametalar yozasiz. Maylimi? Darajasi nechta bo'lsa, gitrozigota nechta bo'lsa, o'shani darajaga chiqarib olasiz. Ana endi inovatsiya yozamiz. Genotipga qarab o'simlikning genotipini aniqlang. Genotipga qarab o'simlikning genotipini aniqlang. Ikki topshiramiz. Quyida keltirilgan quyonchalarning genotipiga qarab ularning genotipini aniqlang. Yozib qo'ying, men shuni tashlab beraman. Keyinimiz o'tdik. O'sha o'simligining genotipini toping. O'sha o'simligining genotipini toping. Genotip asosida o'simlikning genotipini aniqlang. Demak, biz o'simlikning genotipi berilyapti. Shu asosda biz nima qilamiz? Genotipini aniqlab qo'yamiz ekan. Mana shular uyga vazifa bo'ladi. Endi yana qo'shimcha mana shu o'tilgan bugungi mavzumizni qisqacha konspektga yozib qo'yamiz. Tushunarlimi? Hamma tushundimi? Hamma tushungan bo'lsa-da. Rahmat.